Ha, gidikcha vaqtga. Rasmga tushmoqchimisiz? Kim bilan? Muxlislar, muxlislar. Mana Karistaga assalom de. Zo'rmisizlar, qayerdansiz? O'zbekiston. Qayerda? Chandir qishlog'i. Chandir qishloq, Pasarg'omdan. Hozir birga rasm tushamiz. Mana yana sizlarga ekan qarangizlar. Primoy Dehqon. Nomingizdanmi aka? Ha, oyimning nomida. Oyingiz nomida. Ayollarning nomida ekan. Hop, panorama. Eng fuli 472 millionlik. Gaz bormi? Gazi yo'q. Benzinda. Ha, shaharda yurgan moshin. И 306 ming yurgan. Ha. O'zini yurgan. Mers Halol. ходовой yaqinda qildirgan. Mers ходовой qilgansiz. Tonirovka ruxsati bor, 7 oymi 8 oy. Пробег ekanmikan 306 ming yurgan. Abduf Abagrik eng fuli haqiqatdan. To'rtta balon tortadigan eng Elektronli. fuli, ha. Yakson qilamizmi aka? Ha, farqi yo'q aka. Xalq uchun. Bo'ldi, gap yo'q. Xalq Qayerdansiz? Shu Samarqand shahridan aka. Qayerdan? Sadriddin Aynidan. Ha, tanishlarga ayting, mana kameraga qarab ayting, like bossin, Ha, ayting. like bosinglar. Yo, серьёзно ayting. Bo'ldi, bo'ldi, bosing. like bosinglar. Like bosingizlar, yaramaslik qilmanglar lekin. Zo'rib ketamiz uni, ko'rasizlar. Ana shu gapim eslaringizda tursin, zo'rib bo'lib ketamiz. Xudo xohlasa. Keyin buni endi yaksonni qilamiz aka. E, пробег kam ekan, zo'r. Chunki bozorda kam hozir, Ha, aka, bunaqa aka. пробег. Yana тем более, oh, joningni. Changi bilan turibdi. Voy. Kapot брони bo'lmagan? Yo'q, yo'q, kapot брони bo'lmagan. Kapotlari Tonirovka yaxshi. Keramika bo'lgan lekin. Техпаспорт чисто 22, Ha, ha, aka. Balonlari qanday? Balonlari yaxshi. Ходовой Mers qildim. Ходовой bildingizmi? Mers aka. Ha. Yaqinda qildirilgan. Бесключевой доступ da bitta ochasiz. U. Yo, mashina yaxshi qarang ekan, ламинация Ha, qo'ygansiz. aka, ko'p haydamaymiz aka, moshin moshinlar ko'p endi bu. Ha, mashina ko'pmi? Ha, aka. Nima ish o'zi aka? Bizlar Nimada? Shu запчасть sotamiz aka. Запчасть, mashina запчасть. O, aloqaga chiqingizlar. Qanaqa mashina запчасть? Shu endi, bu Chevrolet. Shu. Mana siznikini ham reklama qilib Bo'ldi, bo'ldi aka. Aloqaga chiqingizlar. Ha, gidikcha vaqtga. Rasmga tushmoqchimisiz? Kim bilan? Muxlislar, muxlislar. Mana Karistaga assalom de. Zo'rmisizlar, qayerdansiz? O'zbekiston. Qayerda? Chandir qishlog'i. Chandir qishloq, Pasarg'omdan. Hozir birga rasm tushamiz. Voy, qani? Запаска lar tushmabdimi? Yo'q, yo'q aka. Zo'rku aka. Ko'p haydalmaydi aka. Moshin haqiqatdan mehrli Ha, ekan. akajon. Qancha qo'yamiz? 30 deyapmiz aka. 30 ming. Yo, точка qo'yaylik, baxki. Точка shu yakson bo'lgani shu bo'lsin. 29,5 qo'ying. Yo'q, qarang, 29 qo'yaman, chunki mashinangiz zo'r ekan. Mashinangiz zo'r ekan, haqiqatdan ham eng oxiri 29 qo'yaman. Aka, sizning nomingizdan chiqsa beraman 29. Yo'q, yo'q, mani nomimdan chiqsa o'tib berasiz. O'tib berasiz birovni. Bo'ladimi? Ha, telefon qilishsin aka. Bo'ladimi? 29 qo'ydik. Yana agar Karistadan chiqsa o'tib berasiz. Ha, bir nima? Nomer telefoningizni ayting. 97lik 97lik 911 911 40 00. 40 00. Akani taniganlar bitta like bosamiz. Agar sizga запчасть kerak bo'lsa, прямой aloqaga chiqingizlar. Mana, прямой Dehqondan mashinalari haqiqatdan zo'r ekan, пробег ekan. 22. Ha, aka. Tonirovkaga ruxsati bormi? Bor, bor. He, вообще zo'r. Bosing. Bilaman degan odamga shokolad narx.